Virus tarqalishining oldini olish maqsadida yurtimizda tegishli tartib qoidalar o'rnatilgan. Ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan davlat chegarasidan o'tish uchun koronavirus infeksiyasi tahlili natijalari bo'yicha qalbaki ma'lumotnomalar tayyorlab berayotgan jinoiy guruh fosh etildi. Endigi lavhamiz aynan shu haqda. G'ishko'prik chegara maskanida o'tkazilgan tadbir davomida qalbaki ekspress tahlil natijalarini 100 ming so'mdan fuqarolarga sotayotgan Toshkent viloyatida tug'ilgan fuqarolar Baxtiyor Qosimov, Husan Ashirov va Qodirjon Abdullayevlar qo'lga olindi. Abdullayevning uyidan qo'shimcha ravishda notebook va Canon nomli printer ham ashyoviy dalil sifatida olingan. Surxondaryolik Denov tumani tibbiyot birlashmasi patronaj hamshirasi Dilfuza Jurayeva va Denov tumani 1-sonli poliklinika hamshirasi Nasiba Odinayevalar ham qalbaki tahlil natijalarini 150 ming so'mdan sotayotgan vaqtlarda jinoiy faoliyatiga chek qo'yildi. Samarqand xalqaro aeroportida Rafiq Arifov hamda Nigina Odilovalar ham qalbaki ma'lumotnomalarini 400 ming so'mga pullayotganlarida qo'lga olindilar. Barcha holatlar yuzasidan tergov surishtiruv ishlari olib borilyapti.